Изолента qilingan ekan sindida. Kapitan Kusto komandasi Sirdaryoga tushdi. Abdurahmon aka boshchiliklarida. Doktor bog'och yettalar mana. Baliqlar kasal bo'libdi. Apteka chekdi. O'zi капельница ular. Капельница. Наоборот, yaqin qayta. Ha, qilaverasiz endi bir xilda. Mana endi qilaverasiz endi sekin sekin. Ha, сава, sakkiz. Съёмка qilavering. Съёмка ketyapti. Qimillatolmarkan, ko'rasiz, qimillatdingiz, sindirdingiz. Keyin o't bo'ladi, o't. Hozir naryoqlarga borib bitta o'tib joyga borib shundoq to'xtaymiz. Sal chuqur ekan, tez bo'ladi. Ha, qimillay. Tepaga ketyapmiz. Tepada deyishyapti bular. Tepada mayli, ko'rlayam. Ana shunaqa. Tepaga Hozir deyishyapti. bundoq qilaman, man qaytamiz biz mana. Buyoqqa ketaveramiz mana. Qayerqa qarab borish kerak? Hozir yaxshi ketayotgandik o'zi. Biza tegmaymiz, ular haydovsin, biza tegmaymiz. Bu hozir ketyapti Shundoq videoga. tashlab qo'yib sekin. Shanga hop, nariyoqqa borsa, nariyoqqa borsa, o'zi asta qaytaveradi bu o'zi usti bilan. Ha, sizlar. Zo'r bo'lgan tagi bilan sug'urib olmaylik. Asta asta buni Nyu-Yorkka olib tavlash kerak. Ha. Nariroqqa ham qilaveraman bitta. Bundoq. Anavilar qaranglar, ana turib olib, ashta. Domla bo'ldi, endi man tayyorlaylik, tashlaylik. Yo'q, buni bir to'xtatgan joyiga bir Mana. Mana u. Mana qilaylik. Mana bu, mana shu yerda o't bor. Ha, to'xtang, joylarda ko'p sakraydi. Mana buni telefonda oling. Bo'ldi. Chuqur joylar. Yashanglar.